Xo'sh, bitirib ham bo'lib qoldim. Так, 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 так. Eh, barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Kompot. Bolalar, nima qilyapsizlar desanglar, bolalar, men bugun qishlog'imizga yangi огород quryapman. Sababi bizga sabzi, kartoshka va bug'doy ishonga tegdi. Men, bolalar, qizilcha ekmoqchiman-da. Haqiqiy qizilcha. Hamma qishloqlar xursand bo'ladi. Uzoqqa emas, o'zimni uyimni yoniga quryapman огород ni. Yoqqa bu yoqqa yugurib ishonga tegdi. Charchab ketaman. Shuning uchun o'zimni uyimni yoniga quryapman огород imni. Oson bo'ladi judayam. Уже qurib bitirib qoldim. Faqat suv o'tadigan joyini ochib qo'yib, suv quyib chiqsam bo'ldi, bolalar. Xo'p, так, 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 bo'ldi. Xo'p, так, nima gaplar, bolalar, tinchmi yuribsizlarmi, o'zinglar ahvollar qalay? Jetilmaydir qarayapti yonimga, iyi kelyapti. O, Kompot, nima gap, nima qilyapsan? Огород quryapman bu yerga. Nimaga огород quryapsan? Sabzi, kartoshka, bug'doy ishonga tegish uchun qizilcha ekmoqchiman. Yaxshi-ku, lekin nima именно men tarafga quryapsan? Qanaqa sen taraf bo'ladi? Bu men taraf-ku. Bu men taraf. Ko'rmayapsanmi? Jinnimisan? Yo'qot bu narsangni. Nima yo'qotarkanman? Mana meni uyimni to'g'risida turibdi-ku axir, ko'rmayapsanmi? Qanaqa seni uying to'g'risida bo'ladi? Bu men tarafda-ku, sen taraf bu taraf, bu seni o'zing uying taraf. Mana oynamni to'g'risida turibdi deyapman men senga. Oynang to'g'risida turgan narsa san taraf bo'lsa, shunda mani ham oynam to'g'risida turgan taraf o'rmon maniki bo'ladimi? Menga qizig'i yo'q. Короче, buzasan. Men bu yerga mashinamni парковка qiladigan joy qurmoqchi edim. Jinnimisan? Men qishloqqa foyda ish keltiryapman. Sen asabimni tez surgin. Yo'q, buzaman men bu yerni. Sen jinni pinni o'qiganmisan? Sen asabimga tegma, hozir basharangni buzib qo'yaman hozir. Yo'q, men buzib, bu yerga o'zimni mashina turadigan парковка mni quraman. Ey, ey, nima qilyapsan, ey, житель, tegma. Tegma deyapman. Bu sen taraf emas. Ey, ey, tegma. Yo'q, bu men taraf. Sen taraf hisoblanmaydi. Kim aytdi? Qayerga yozib qo'yibdi? Sen taraf emas, qayerga yozib qo'yibdi? Bu axir meni uyim taraf. Bu taraf ham meniki, u taraf ham meniki. Chunki meni uyim taraf bu. Gapni ko'paytirma, уже asabimni o'ynayapsan. Bu mening taraf. Yo'q, men shuning uchun tinchgina o'zimni огород imni quraman. Asabimga tegma, yo'qol, житель. Yo'q, dedim men senga, buzaman. Bu yerga men o'zimni mashina turgan парковка mni quraman. Bo'lsam qayerga quraman, quraman men. Meni ishim yo'q, o'zing tarafga qur. Yo'q, bu men taraf, bu meni uyim to'g'risida. Ey, buzma deyapman men senga, buzma. Ey, yo'qol, hozir dabdalangga chiqaraman. Men senga yo'qol dedim. Ey, bu yer meniki, men qishloqqa foydali narsa qurmoqchiman, jinni. Yo'q dedim. Menga farqi yo'q. Men hozir merga aytaman. Bo'ldi, bu men o'zim tarafga огород quryotgandim, bu o'zicha парковка sini qurmoqchi-da. Men hozir merga aytib kelay. Dabdalasini chiqaradi buni. Mer, bu taraf meniki bo'ladi. Narigi taraf uniki. Mer. Xo'sh, так, karta bo'yicha, житель, bu sen taraf emas. Ana, eshitdingmi? Nimaga men taraf emas? Eshitdingmi? Eshitdingmi? Yag'ini ham o'qing. Lekin Kompot, bu sen taraf ham emas. Emas. Battar bo'l. Ey, jim o'tir. Bu yer unda kimniki? Bu yer bosib olganniki. Ha, unda bosib olganniki bo'lsa, bu yerni men birinchi bosib oldim. Значит, bu meniki. Yo'q, bu yer meniki deyapman. Qanaqasi bo'ladi? Bu yerni men bosib oldim deyapman. Xullas, janjal qilmanglar, iltimos. Men yaxshisi keta qolay, bunaqa janjallarga toqatim yo'q. Mazam qochadi, давление m oshib ketadi hozir. Men foydali ish qilmoqchiman. Qarang, qizilcha огород ekmoqchiman. Огород yaratyapman, to'g'riroq, qizilcha ekmoqchiman. Уже makkalayapman. Ey, Kompot, meni asamni buzyapsan. Endi qo'shni bo'lib turib dushman bo'lamizmi? Ey, sen ham meni asamni buzyapsan. Hozir urushib ketamiz, aytib qo'y. Yaxshisi men keta qolay. Men keta qolay yaxshisi, lekin Kompot, sen foydali ish qilayotgan. Men sura qolaman bu yerdan yaxshisi. Men keta qolay yaxshisi, Kompot va житель, sizlar o'zinglar kelishib olinglar. Ketavering, ketavering. Короче, Kompot, bu yer meniki, tushundingmi? Bo'lmasam dabdalangni chiqaraman. Yo'q, ey, men ham dabdalangni chiqaraman. Bo'ldi, unda qo'shnilar jangini uyushtiramiz. Menga farqi yo'q, men ham qo'shnilar jangini qilsa, men ham qilaman. Ketsang ketaver, qayergadir ketdi житель, что-то не то nimadir qilmoqchi. Kallamga ideya keldi. Man borib, yaxshisi житель dan ajralib olaman. Житель dan ajralib olaman, yaxshisi, tinchgina. Xo'sh, men Kompotdan ajralib olaman. Mana bunday ko'k bloklar bilan uyimni va o'zim tarafimdan ajratib olaman. Bu yer ham o'zimga olib olaman. E ha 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 ha, bu yer ham meniki bo'ladi hali. Hop, Kompotdan ajralib olaman. He ha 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 ha, bu yer ham meniki bo'ladi hali. Kompot, kuningni ko'rsataman. La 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 la. Men mana bu yerdan boshlab meni uyimni ajratib olay, bu житель dan ajralib olaman. Bunday devor qilib qo'yaman, 3 qatorli va житель o'tolmaydi uyimga meni. He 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 he. Hop, ta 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 ta, житель battar bo'lsin. Ey, ey, житель, nima qilyapsan, ey? Nima qilaman? Men o'zimni uyimni ajratyapman, o'zim territoriyam. Ey, tegma. Ey, sen tegma, bu yer meniki. Seniki emas, yo'qol, buzaman. Meniki, bu yer meniki axir. Yo'q, o'zim bloklarimni qo'yib olaman hozir. Ey, meniki, tegma deyapman, buzma, basharangni buzma hozir. Ey, tegma, bu yer meniki, men o'zim bloklarimni qo'yib olay tez. Basharangni buzolmasam hozir bloklarimni qo'yib olay o'zimni. Hop, Xo'p, ey, mana senga, mana senga. Buzma meniki deyapman, ey. Ey, buzma. Yo'q, men qo'yaman, yo'q. Ey, buzma deyapman men senga. Yo'q, yo'q, yo'q. Ey, maniki bu yerlar, maniki, ey, maniki. Ey, sani gap basharing qursin sani. Ha. Oh, Jidal, agar mani diyorimdan bitta qarasang basharing buzaman, tushundingmi? Menga farqi yo'q. Men seni hali dabdala qilaman. Bu yer o'zimniki bo'lmaguncha tinch qo'ymayman men seni. Yaramas seni nimadir qilmoqchi bu, yaramas. Xullas bolalar, biz ikkiga bo'lib oldik bu yerni. Da bola, mana bunaqa qizil bloklar bilan bo'lib oldik-da. Uh. Jidal narsa qo'yapman, qaraylikchi. Xo'p, mana jidal ko'k bloklar bilan bo'lib oldi shunday qilib. Men esa qizil bloklar bu taraf meniki. Men sizlarga ko'rsatib chiqay, mana shu yerdan mana sizlarga hozir ko'rsataman. Mana mana shu uyimning orqasi, bu yoqlar jidal krominga qilib qo'ydim bolalar, o'zi ham zo'r bo'ldi. Ey, jidal nima qilyapsan? Ey, mana senga lava quydim. Men seni tinch qo'yman, ha, mana. A, yo'q, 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 lava deyapman. Lava deyapman. Yo'q, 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 yo'q. Suvga, suvga tush, suvga tush, suvga tush. Tez uyim ichida chelak bor, chelak olib chiqish. Chelak, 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 qani chelak, chelak, chelak. Lava olib tashlash kerak, lava yopish kerak. Chelak, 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 chelak. Bu jidalga hali ko'rsatib qo'yaman nima qildi bu. Uyimga lava quyib yubordi. Buni qarori qat'iymi deyman. Men sendan hali bu yerni tortolmagunimcha qo'ymayman. Bo'ldi jidal, o'zing so'rab olding. Bu jinni o'qibdi jidal. Men sehrli sandig'im qayerda edi? O'zing so'rab olding jidal. Endi o'zingdan ko'r. Menga farqi yo'q. Seni yo'qmagunimcha qo'ymayman. Menga farqi yo'q. O'zing so'rab olding. Значит, qo'shnilar jangi. Meni sehrli sandig'im qayerda edi? Men bilaman. Bu pechkam tagida. Men hozir ochib olay. Ну да, jidal, endi o'zingdan ko'r. Zo'r pushka tutma. Ey, kompot, jinnilik qilma. Ha, yo'q, endi o'zingdan ko'r. Yo'q, kompot. Yana bitta kerakmi? Ma yana senga. Ey, tomon ketyaptimi kompot? Menga farqi yo'q. Ha, qarab tur, men seni hali yo'q qilaman. Ha, yo'q, haliyammi? Uyingni qolgan ma bo'laki unda senga bo'lakiga ham yeb qola qol. Ey, kompot, o'zingni bos. Hech qanaqa o'zimni bosish yo'q. Hozir men chiqib olay. Mana qolgan bo'lakiga ma bo'ldi, короче, mana o'qim ham qolmadi. Battar bo'ldi. Endi menimcha o'zlarini bosadi va men agortlarimni davom ettiraman. Hop, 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 hop. Men senga ko'rsataman degandim-a. E, nima qilmoqchisan? Men hali senga ko'rsataman degandim-a. Endi o'zingdan ko'r. Ha. Bu taraf seniki emas, meniki emas bo'lmaydi endi bu safar. Ey, o'zing bos. Chiqish kerak, chiqish kerak, chiqish kerak, chiqish kerak. Chiq, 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 chiq. Ay, ahmoq. Oy, nima qilding? Biz tarafda dabdala bo'ldi. Yo'q, bopladim. Bitta shu yerni deb ko'zim ko'rlik qildi. Bitta shu yerni deb nima vahshiy bo'ldikmi biza? Da, jidal, biz jinnimiz, rasmini jinnixonadan qochgan psixmiz. Bitta shu yerni deb ikkalamiz talashdik, yaqin do'st edik. Ну да, uni yoqni bopladik, yarim qishloq вообще yo'q bo'lib ketdi bizni har taraf. Ну да, quruqqina loyni ustida turibmiz, baribir nima bo'ldi bitta tarafini talashib. Ну да, bu yerni endi to'g'irlash kerak. Ну да, давай to'g'irlaymiz birgalikda kuchimizni birlashtirib. Давай ketdik unda. Ну давай ketdik, birga hamma yog'ini to'g'irlab cho'tki qilamiz. Bo'pti, ketdik. Boshlaymizmi? Давай. Avval mer bilsa lekin dabdala qiladi ikkalamiz ham aytib qo'y. Ну да. Unda давай bu yerda cho'tki qilaylik, hamma yog'i joy-joy. No, житель, lekin bopladik-a. Ну да, bopladik kompot. Вообще zo'r bo'ldi, qara, uyimiz atrofidan ham chiroyli ko'rinsa kerak a. Ну да, bopladik, o'zi ham chiroyli joy qildik. Do'stligimizni bildirib turgan joy. Ну да, ikkalamizniki bo'ldi endi bu yer. Qara, chiroyli qildik hamma yoqni. Da, o'zi ham chiroyli mana haykal qo'ydik, ikkalamiz do'stligimizni birlashtirgan. Da, men sen bilan hech qachon urushmayman. Men ham qo'shnim, o'zimni jonajon qo'shnim. No, lekin zo'r narsalar qildik. Qara, fontanlar qo'ydik mana bu yerga chiroyli chiroyli. Endi zo'r bo'lib turadi hamma yoq. Uyimiz yana chiroyli ko'rinadi. Ну да. Xullas, bolalar biz jiddiy bilan yarashib, mana shu joylarni chiroyli qildik, mana fontanlar qo'ydik, qushlar qo'ynagan fontan qildik va ikkalamizni kichkina haykalimizni qildik. Ну, juda ham chiroyli bo'ldi bola. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Kompot va житель inoq do'stlar deb. Xullas, hamma yoq cho'tki bo'ldi bolalar. Ну да, endi mana bularni ham to'g'irladik, hamma yoq joy-joyiga qildik. Cho'tki bo'ldi bolalar. Xullas, sizlar ahmad bermanglar, bir xilda shunday urushib turamiz. Hey, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar bolalar. Xullas, kompot, janjallar tugadimi? Ну да, qanaqa janjal, biz yarashib oldik. Yuring, nima qilganimizni sizga ko'rsatamiz. Давай, давай, давай. Hop, vau, zo'r-ku-da. Biz yarashib oldik va do'stligimizni как qaytgandek, xullas, do'st, yana qaytadan do'st bo'lganimiz uchun bu yerni qildik. Nima, kompot? Bo'pti, man hozir obunachilar bilan xayrlashib olay. Bo'pti, bo'pti. Xullas, bolalar, hammaga xayr, sizlar bilan kompot bo'ldi. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'linglar. Bugun biz житель bilan qishloqni yo'q qo'yay dedik. Hammaga xayr.